Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Muhterem aziz kadirdarlar. Bana bu ay Ramazan ayı, uluğ ay, mübarek ay, hammalarımızga mübarekli bulsun. Bu ayda ibadetlerimizi, tutuyotgan rozalarımız, taravihlerimiz, hatmi Kur'anlarımızı Allah'ın dergahıyla kabul eylesin. Bu ay şunday ay ki salamatlik ayı. Bu ayda inson salomatligini tiklab oladigan oy hisoblanadi. Zero payg'ambarimiz alayhissalom muborak hadislarda shunday marhamat qiladilar. Bu hadisni Tabaroni rivoyat qilganlar. Aytadilarki, payg'ambarimiz alayhissalom roza tutinglar, sog'lom bo'lasizlar dedilar. Demakki, roza tutgan odam sog'lom bo'lishligi, inson har xil kasalliklardan xalos bo'lishligi va shu bilan birga badandagi har xil kasalliklar, keraksiz moddalar, tuzlar, yog'lar chiqib ketishiga albatta bu roza sababchi bo'lar ekan. Va qolaversa, hozirgi vaqtida insonlarni davolayotgan musulmon bo'lmagan olimlar ham bararla aytishyaptiki, insonlarni ochlik bilan davolash usuli eng foydali usul ekanligi. Ochlik bilan va farhez bilan davolash usuli hozirgi davrda dunyoda eng birinchi o'rinda turganligini e'tirof etishyapti. Bundan kelib chiqadiki, demak bu oy siz bizlar uchun salomatlik oyidir. Alloh taolo hammalarimizni bu oyda tutayotgan rozalarimizni qabul aylasin. Va bu rozada siz bizni bilmagan hikmatlari bor va bu hikmatlarni adog'iga yetib bo'lmaydi. Alloh taolo bu tutgan rozalarimizni qabul aylab, rozalarimizni mukofotlarni ko'paytirib, Ramazon oylarini chiroyli go'zal tugatib olishligimizni nasib aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.